Assalomu alaykum barchaga. Bugun Parkent tuman sovuq qishlog'iga to'yga keldik. Yovuz qo'yin serialida Sarvxonani xonadonida olganmiz. Shu xonadonning egalari bugun to'y qilishyapti. Tabriklaganing keldik. Qani ketdik. Sog'on to'yni ko'ramiz. Kechmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz o'zingizlar, kechmisizlar, qanaqa salom, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog' bo'lingmi? Kelaman demadim, keldim, ko'rdingizmi? Kelmasang ham xabar bo'chamiz. Ana to'y, tantana, bugun bayram. Qani? Lag'on. Qamagan. Syomkada. Syomka qasho o'tkazilyapti. Bu yoqda. Manikida qilyapti. Shu, sizga bordik-ku. Xo'p, sog' bo'linglar.